assalomu alaykum tomoshabinlari hamda kanalimizni kuzatuvchilari yana men yoqubjon rahmatov oara uz kanalini kuzatyapsizlar azizlar ko'pdan beri video qo'yolmaganimn sabablarini hozir ko'rasizlar hozi ishga ketayotganimni adim ko'chalarda ish yerimga yetib borgungada bo'lgan video rolikni sizlarga tavsiya qilamiz do'stlar agar e, e, turkiyada ishlash niyatida bo'lganlar bo'lsa bu to'g'risida ham ma'lumotlar berib o'taman agar albatta sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa bittadan layk bosib do'stlarga поделяться qilish ham esdan chiqmasin do'stlar qani unda boshladikmana azizlar har kuni mana shu yo'ldan tepaga qatnab chiqib tushib yuraman tepalik buyog'i buyog'i pastlik har kuni borib keyin pishkom tushib ketaman kechqurun pishkom chiqaman o'shanig uchun beckoм charchab boramiz uyga yotib dam olishga to'g'ri kelib qoladi hop endi turkiya to'g'risida keladigan bo'lsak turkiyada ishlash uchun ochig'i metindek asab kerak asab tolalaringiz juda mustahkam <laughs> bo'lishi kerak chunki bu yerda asab kasalligiga uchrashingiz hech gap emas <laughs> insonlar juda injik qaysir o'zini aytgani aytgan etken degani degan bo'lishini xohlaydi keyin ish soati juda ko'p ayniqsa bu yerda erkaklarimizga aytaylik unaqa e, ish yo'q chunki ayollar bo'ladigan bo'lsa ayollar xonadonlarda uylarda ishlashi mumkin kvartiralar topish muammo emas faqat bu yerda o'zini o'tirmizinlari bo'lishi kerak turk fuqaroligi o'sha временный pasportini olib shu yerda kvartira olishingiz mumkin kredit olishingiz mumkin moshina olishingiz mumkin uy va hokazo faqat hamma narsaga o'sha turkiya fuqaroligiga o'tirmizin deydi o'tirmizinolisar kerak sigorta bor endi sigortasi nima desam bo'ladi sigorta разрешен на работу ya'ni o'sha ishlash uchun ruxsatnoma ishlash uchun ruxsatnoma bo'ladi buni olganingizdan keyin keyin yana bchalishmizni chalishimizni sashu chalishmizini разреение работа bo'ladi sigurtasi o'zizni ishlash uchun ruxsatnoma ya'ni davlat tomonidan shu turkiyada ishlash uchun ruxsatnomasini beradi <laughs> mana shunaqa do'stlar ha endi ishlash ham nima deydi bu yerda oson emas hamma joyida ham o'zini qiyinchiligi bor qiyinchiliksiz hayotni o'zi bo'lmaydi o'shaning uchun sizlarga video qilishga ham eytarli vaqt ajrata olmayapman sababi mana hozir buyerta soat bilan boshqa davlatlar soat bilan parlari bo'lganligi uchun ertaman ketamiz o'nda уже chiqib ketaman ishga va kechqurun to'qqiz yarimda ishim tugaydi hozir ish yerlarimni ham o'sha video qilib ish yerlarimni ham полный syoмкаsini ko'rsataman sizlarga doim ana shu bor yetib borgunimga oraliq uyimdan chiqqandan keyin bir soat yo'l bosaman bir soat u yoqqa ketadi bir soat qaytib kelishimga ketadi o'rtada shu to'rt soat besh soat dam olib uxlab olishimiz mumkin xolos boshqa payttalmas oyliklariga keladigan bo'lsak oyliklarija unaqa hozirgi paytda baland emas sababi dollar bu yerda ham ko'tarilib ketgan yuz dollarimiz hozir sakkiz yuz oltmish lira bo'lyapti ya'ni o'sha turk lirasida 860 yuz oltmish liraga yetyapti bu degani o'zimizni o'zbekistondagi narx navo bilan deyarli bir xil bo'lib qolyapti o'shaning uchun bu yerga kelib ishlash uchun asab sabr kerak bo'ladi agar asabni ham joyiga qo'yib sabrni ham joy joyiga qo'yadigan bo'lsangiz tr dокуmентlaringizni qilib oladigan bo'lsangiz ishlasangiz bo'ladi oyiga yaxshi pul tushsangiz ham bo'ladi unaqa joylari ham bor dokumenti yo'qlar uchun shunaqa eng kami uch yuz dollar uch yuz ellik dollar dokumenti yo'q bo'lgan odamlarga oyligi shunaqa bo'ladi xolas keyin bu yerda asosiylari oshxona e, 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 ish joytlari ko'proq oshxona erkaklarimiz uchun e, lekin ayollarimiz uchun ayollarga qarash как будто o'sha e, uyda xonadonda ishlaydigan bo'lsangiz o'zingizni farzandingizga qaragandek kampirlarga qarashga to'g'ri keladi uni pampersni almashtirasiz tagini tozalaysiz cho'miltirasiz ustini almashtirasiz shunaqa e, ayollarimizga shunaqa ishlar bor agar shu ishlarga tayyorman deydigan bo'lsangiz o'ylab turib yetti o'lchab bir kesib keyin kelishingiz mumkin bu yerda keyin ko'proq mascjidlar bor e, masjid endi hamma davlatda ham bor lekin turkiyada ko'p masjidlarimiz пробка ko'p bo'ladi ko'rib turibsiz ko'chani ikki to'la tomoni hammasi avtomashina har xil mashinalar bor <laughs> buyerda o'zimizni o'sha o'zbekistonda ishlab chiqarilgan avio nexsiya uch buyerda avio deyishadi captio lacetti hamma moshinalari bor bu yerda ham mana ko'rib turibsiz hatto mana shu moshina ham bu yerda avtoritet bizda birov nazarga kelmaydi mana qa moshinlar mana bekar yotibdi dami chiqib kami chiqib buyog'i ko'rib turibsiz bular e, masalan bizda hayot uchun yashaydigan bo'lsa bu yerdagilar yeyish uchun yashaydi bemalol ko'rishinglar mumkin eng qizig'i gai xodimlarimiz ham bu yerdagilar sababi sababi faqat ertabilan kechqurun yo'lda ko'rishingiz mumkin xolos gailarimizni lekin kechqurun reyd bo'lib qoladigan bo'lsa to'xtatadi faqat prava ko'radi xolos boshqa hech narsani ko'rmaydi bu yerda sigorta sigorta degan narsa faqat moshinada avariya bo'lganda so'raladigan narsa qolgan payt faqat pravai ko'radi pravani kompyuterga soladi kompyuterda hamma ma'lumotlar chiqib keladi bu yerda unaqa asabbuzarlik degan narsa yo'q bu yerda metroga обязательн mana shu kart bo'lishi e, shart agar shu kart bo'lmaydigan bo'lsa metroga kira olmaysiz mana hozir ko'rasizlar bosasiz bu oxirgi oh, остановкаsi shu yerdan davom etamiz mana do'stlar ish yerimizga ketish yerimiz shu yerdan boshlanadi Кто такие. do'stlar mana shunaqa kun tartibim shu ishga borish payti metroda bor metroda kelamiz va kechqurun yana shu hol qaytib kelamiz charchab dam olamiz erta turamiz yana ishga ketamiz kunimiz shunday o'tganligi uchun video qo'yishga vaqtham bo'lmayapti xudo xohlasa tez orada o'zbekistonda bo'lamiz o'zbekistonga borgandan keyin albatta bir biridan ko'pib bo'lgan videolarni sizlarga tayyorlab boramiz なるほど。 kerakligimizni olib oldik va endi ish yerimizga mana shu bino meni ish yerim ajoyib bo'lgan joy katta trassa bu yerda unaqa yetmishdan oshiq yu mumkin chunki bu trassa shunaqa katta trassa eng kamida yuz yuz yigirma yuradi mashinalar bu yo'llarda lekin boshqa shaharn ichida bo'ladigan bo'lsangiz unaqa yuz yigirmagai tursin yetmishga ham chiqishiiz dargumon chunki u yerda ko'p bo'ladi dunyo bo'yicha turkiya пробкalari reytingida beshinchi o'rinni egallagan ertalan kechqurun uyga yetib olishingiz yoki ishga yetib olishingiz kech bo'ladi sababi пробка ko'p dunyo reytingida beshinchi o'rinni egallaganligi uchun do'stlar hamma пеshexodlarga amal qilamiz agar peshexodga amal qilmaydigan bo'lsangiz jarimasi bor shtraf keladi eng kamida yuz dollar shtraf beradi oddiy yo'lovchi bo'lsangiz ham yoki sayyoh bo'lsangiz ham kamerani qimirlayotganiga sirillayotganiga ahamiyat bermaysizlar chunki Bak, kolum düz, ışığa yürür için kamera oynayabiliyorum. Yoldan yukarıda. Buradan kapatabilirsiniz. Onun için özür sorabilirsiniz. Bitti Hazır hala. Şimdi hazır. bir sahnasiga yurish qilamiz va e, o'sha yerdan ish tashqaridan e, ko'rsatib o'tib keta olaman chunki restoranda de ish qilaman e, e, bu yerda mana o'sha manzara kecha kuni videoyimda ozgina joytini ko'rsatgandim va bugun shuni to'liq sizlarga ko'rsatmoqchiman kamida bitta etajni o'ziga bir uch yuzga yaqin mashina joylashib ketadi bu o'sha uch egizak binosi buni egizagi mana bu yerda yani, yani, bor bu egizak bino to'xtatb kechqurunda ajoyib dizaynga ega bo'ladi ustida oshu turkiyani tashkil qilgan ota turkni rasmi jonlanadi ya'ni shu chiroqlari bilan chiroyli qilib qo'yib qo'yishgan ya'ni restoran hammasi mol go'shtdan tayyorlanadigan ovqatlar mana joy odi bu yerda xitoy oshxonasi uni yonida baliq restoran bu bizning ish yerimiz ana bu restoran bizning ish yerimiz bo'ladi va shu yerda ish faoliyatim olib boraman bu yerda mana ajoyib basseyn bor bu yerda cho'milish mumkin emas sababi kichkinagina suv to'ldirib haligi manzara qilib qo'ygan holat bu oyda hari fasliga qarab turib almashadi bahorigasiga bahoriga, yozga yoz qishga qish kuzga kuz qilib almashtirib turadi bu yerda ham albatta kechqurunda chiroqlari yonib chiroyli ko'rinish beradi bu yerda ikkita ulka bor va bu tomonlari oshxona manzaralari shunaqa do'stlar bu binolar baland ko'rib turibsiz hammasi bauda ishlangan mana aziz do'stlar bugungi sizlarga tayyorlamoqchi bo'lgan videoyim shundan iborat edi agar videoy sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa bittadan layk bosib bizni qo'llab quvvatlashda davom etasizlar degan umiddaman do'stlar keyingi videolarda ko'rishguncha agar sizlarga turkiyada qaysidir narsalar qiziq bo'ladigan bo'lsa albatta buni komentariyada yozadigan bo'lsanla komentariyada o'qib turib men sizlarga o'sha narsani videosini narx navolarini topib albatta video tayyorlab chiqaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar